أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعده مقترب أعز مهملر أعز قدر أكرم يا أهل مهلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكل دير الله كحمد yaratgan robbimizga shukronalarimiz bo'lsin bugun jumayi edi hamma to'planib duo qilgan edi alloh allohi va taolo uni sizdan bizdan <coughs> va barcha mo'min musulmondan qabul aylasin iloho parvardigorim robbil olaminni berayotgan na'matlarini ziyoda etsin dasturxonlarga bir qarab qo'ying dasturxonlarga ana qulpunoy ana pamildori ana u ana bu dunyoda bundoq emasku davlatlarda urush bo'lyaptiku millionlagan odamlar yig'lab qonlar to'kilyaptiku ey ollohim o'shalarni yurtiga ham tinchligini bergin bizdagi tinchlikka shukur keltirib yashashni nasib etgin o'lmasga iloj yo'q ketmasga imkon yo'q bu haqiqatni birovga isbotlashga ham hojat yo'q ollohim o'sha haqiqatni qarshida iymonimizni bergin bir kuni mo'min musulmon to'planib kelib yelkasiga olib ko'tarsa ollohim rahmat qilsin degan duodan barchaga nasib aylagin soniyan hazrat payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin e'tiqod muhtaram azizlar hozirgi suriyani naynavo degan joyida yunus degan payg'ambarimiz tug'ilganlar yunus payg'ambar Suriyede, u kishi suriyada naynavo xuddi o'sha joyda yunus alayhi alayhissalotu vassalomni tug'ilgan joylarida imom muhammad zakariyyo muiddin an navoiy degan bir ulug' olim yashab ijod qilganlar aksiga olib baxtga qarshi bu odam juda yosh olamdan o'tganlar ulamoni ichidan eng yosh olamdan o'tganlardan bittalari mana shu odam bo'ladi an navaviy imom an navoviy bu odamni riyodi solihin degan kitoblari nihoyatda mashhurdir ya'ni solih insonlarni bo'stoni solih insonlar uchun bog' deb ataladi u kitobda hazrat imom al buxoriy hazrati imom muslim imom at termaziydek ulug'larni hadislarni to'plab turib bu kishi asar yozganlar o'sha asarlardan biri riyodi solihiyni ikki yuz ellik to'rtinchi bobi bobu tahrimul g'iybati val amru zillisoniy deb nomlanadigan bobdan eshitamiz inshoolloh ya'ni g'iybatdan g'iybatni haromligiyu va tilni saqlash haqida muhtaram azizlar bu domla degani amri moruf qilish kerak amri moruf degani yaxshilikka boshlash kerak savob amallarga elni yurtni boshlash kerak o'zi ham qilib ko'rsatib berish kerak ikkinchi tomoni bor domlani annahi anil munkar yomonlikdan qaytarish kerak o'zi ham qaytish kerak qolganlarni ham qaytarish kerak eng qizig'i amri mori bilan nahiy munkar ellikka ellik bo'lishi kerak masalan yaxshilikka targ'ib qilib yomonlikdan qaytarmasa ham bo'lmaydi yomonlikdan qaytaraverib yaxshilikka targ'ib qilmasa ham bo'lmaydi shuning uchun muhtaram azizlar ikkita i̇şte masala g'iybatni haromligi tilni saqlash haqida imom moyiddin an navoiy hazratlarini riyodi solihin asarlaridan ikki yuz ellik to'rtinchi <laughs> bob allohi taborak va taolo aytadi auzu billah mina shaytoni rajim ولا يغتب بعضكم بعضا أن يحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموا واتقوا الله إن الله تواب رحيم سورة حجراتنا ولكن جاء آية اللهم يا مؤمن g'iybat qilmanglar ba'zingiz ba'zingizni g'iybat qilmanglar siz o'lgan birodaringizni o'laksa go'shtini yeyishni yaxshi ko'rasizmi albatta yomon ko'rasiz ollohdan qo'rqing olloh taboraku va taolo mehribon tavbalarni qabul qilguvchi zotdir birodarlar shu xalqni ichida yurt ichida mo'min musulmonni ichida ancha yildan beri shu vazifani qilib kelamiz zino harom aroq harom qimor harom o'g'irlik harom andoq mandoq ko'p eshitiladi ko'p birodarlar haromni haromi odamni g'iybat qilish ekan olloh taborak va taolo buni misolini aytadiki birodaringizni o'laksa go'shtini yeyishni yaxshi ko'rasizmi ota buv aytar edi itni peyli egasiga ma'lum der edi olloh de. taborak va taolo bizni yaratgan nimani yaxshi ko'ramiz o'zi yaratgan bizni nimani yomon ko'ramiz buni yaxshi biladi aytadiki yaxshi ko'rasizmi o'laksa odamni go'shtini yeyishni albatta yomon ko'rasiz g'iybat mo'minga shunaqa yoqimsiz bo'lishini alloh va taolo oyatida aytadi توبا قلين البتة الله تبارك وتعالى توبالن قبل قلقوش در يانا آية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا أي إنسان وزن بالمجن نرسن تبس ده تارتش أي إنسان كور مجن نرسن نجبر أي إنسان insonni shunaqa xarakteri bor ekanda demak ko'rmagan bilmagan tepasida bo'lmagan narsani gapiradigan odati bor shekilli insonni olloh tabark a taolo shuni aytadi ey inson o'zing ilming bo'lmagan ko'rmagan bilmagan narsangni gapirma inson bilib qo'y ey inson eshitmoq ko'rmoq demoq bu uch narsadan mas'uldursiz bilib qo'y qo'yey inson eshitmoq ko'rmoq demoq shu uch narsadan mas'ul birodarlar eshitganimiz nima gapni eshityapmiz o'zio' ko'rayotganimiz nimani ko'ryapmiz nimaga qarayapmiz va aytayotganimiz nimalarni gapiryapmiz bu uch narsadan albatta savol javob bo'lar ekan albatta qolib ketmas ekan esdan chiqmas ekan robbimizni albatta mas'uliyat bor ekan buni eslatadi oyatida A'udhu billahi minash shaytonir ketidai <laughs> <laughs> neki lafz etsa inson neki so'zlasa inson uni yaxshi so'zlarini ham yomon so'zlarni ham bitibtirguvchilar bordir deb ogoh etadi birodarlar xoh yaxshi gapni gapiraylik xoh yomon gapni gapiraylik ikki tomonimizda keromayini kotibayni derkan keromayni kotibayni der ekan o'shalar yozib turar ekan uni eslatadi oyatida هذا لا تهند رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال <على من كان يؤمن بالله واليوم <عليه وسلم> <على الآخر <الله> فليقل <عليه وسلم> خيرا أو ليصمت متفق عليه hazrati payg'ambarimiz marhamat etadilar kim ollohga ke iymon keltirgan bo'lsa agar oxiratga ke iymon keltirgan bo'lsa agar kim ke ollohga iymon keltirgan bo'lsa oxiratga iymon keltirgan bo'lsa yaxshi gaplarni gapirsin yoki jim tursin birodarlar iymoni bor odamni bitta yo'li bor ekan oxiratga ishonadigan odamni bitta yo'li bor ekan yaxshilikni gapirar ekan yoki jim turar ekan to'g'rida yaxshilikni gapirsa gapirdi inson yaxshilikni gapirmasa boshqa narsalarni o'tlayotgan bo'lar ekan ey inson ollohga iymon keltirgan bo'lsang qiyomatga iymon keltirgan bo'lsang yaxshi so'zlarni gapir yobo'lmasa jim tur ketidan عن أبي موسى رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي المسلمين أفضل؟ قال من سلم المسلمون من لسانه ويده؟ أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أي من أجل أن أبو هريرة رضي الله عنه أبو موسى الأشعري رضي الله عنه muttafaqun alayhi degan so'zlar qaytarilyapti birodarlar bu degani ulug'lar ulug' zotlar ulug' so'zlarni rivoyat qilyaptilar ya'ni ishonchlik degani bu haldagi oldi qochdi gaplar emas bu bular aniq gaplar abu Musa al ashari aytadilar Hazrat payg'ambarimiz rasulullohdan saol so'radim ey ollohni rasuli musulmonlarni ichidagi eng afzali qaysi u zot menga javob berdilar musulmonlarni ichidagi eng afzali eng yaxshisi boshqa musulmonlar o'shani na qo'lidan na tilidan ozor ko'rmagani eng yaxshisi o'sha dedilar ko'p <laughs> savollarga bu hadis javob bera oladi masjid qurgan afzalmi masjid qurgan afzalmi hajga borgan afzalmi odamlarga ehsonlar xayrlar qilgan afzalmi nima afzal qaysi biri yaxshi musulmonni eng zo'ri qaysi biri birodarlar payg'ambarimizni javoblarini eshityapsiz tilidan qo'lidan birovga ozor bermagani o'shanisi yaxshi ketidan عن سهل بن سعد سهل بن سعد رضي الله عنه وإيتدل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حزرة پیغمبرimiz مرحمة إيتدل من يضمن لما بين لحيه وما بين رجليه أضمن له الجنة متفق عليه جنة مشهور حديث بو حزرة پیغمبرimiz رسول الله صلى الله عليه وسلم مرحمة إتدلار. kim tilini ikki oyog'i orasidagini saqlashga menga kafil kafolat bersa kim menga ikkita tishini orasidagi tilini ikki oyog'i o'rtasidagi nafsini saqlashni kafolatini bersa agar men jannatga kirishni kafolatini beraman dedilar voy voy birodarlar jiddiy gap bo'lib ketdi-ku. kim tilini ikki oyog'ini o'rtasidagi nafsini saqlashni kafolatini bersa o'ylab ko'rsangiz eng asosiy gap shu yerdayu tili bilan o'sha tomondaku ketidaruanh <laughs> nabi <laughs> sollallohu alayhi Yaqulu. إن العبد لا يتكلم بكلمة ما يتبين فيها يزل بها إلى النار أو أبعد مما بين المشرق والمغرب متفق عليه. حضرة ردفين <applause> برمز رسول الله صلى الله عليه وسلم مرها ماتت. شيء وحزب المكان خالده شنقا يومان قابلاني قابل قويش ممكن كي u dovzaxni eng tubidan tubiga tushib qolishi mumkin ollohning yoki ollohning o'sha azobidan mag'rib bilan mashriq o'rtasidagi masofada uzoq bo'lib qolishi mumkin sharhi bir og'iz gap bilan odam dovzaxni tubiga ham tushib qolishi mumkin ekan yoki bir og'iz gap bilan dovzaxdan odam uzoq ham bo'lib qolishi mumkin ekan وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن العبد لا يتكلم بكلمة من رضوان الله تعالى ما يلقى لها بالا يرفعه الله بها درجات وإن العبد لا لا يتكلم من الله تعالى يلقى لها يهوي بها في جهنم رواه البخاري kishi olloh taborak va taoloni rizoligi yo'lida yaxshi gaplarni gapirsa ollohni huzurida darajoti katta bo'lib jannatga kirib qolishi mumkin gaplarni qarang kishi allohni roziligi yo'lida to'g'ri yaxshi gaplarni gapirib jannatga kirib qolishi mumkin yoki kishi ollohni g'azabini keltiradigan narsalarni gapirib davzaxga tushib qolishi mumkin <laughs> muhtaram azizlar hadislardan oyatlardan shu narsalarni xulosa qilamiz inson o'ylayaptiki gapiriyoraveraman nima qilibdi yo'q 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 muhtaram azizlar har bitta gaplarimiz uchun har bitta so'zlarimiz uchun dunyoda oxiratda so'ralar ekanmiz ayniqsa g'iybat g'iybat degani shariatdagi istilohdagi mazmuni bir kishi yo'q paytida o'sha kishini gapirsangiz o'sha kishi bo'la turib shuni eshitib xafa bo'ladigan bo'lsa shuni g'iybat degan bu bir ikkinchisi odamni berkitib qilayotgan gunohini gapirishni g'iybat degan e'tibor beringa odamni berkitib qilayotgan gunohini gapirishni g'iybat degan domla a u qilyaptiku uni gapirsak nima qilibdi javobini eshiting insoniyatdan berkitib gunoh qilayotgan odam hali insofi bor odam deb qaralar ekan bandasidan uyalyaptiku o'shani gapirish g'iybat ekan endi mana bunaqa bo'lsachi ochiqdan ochiq qilsachi hammani oldida oshkor qilsa gunohni masiyatni ulamo aytganki uni gapirish g'iybatga kirmaydi degan gunohni ochiq qilgan odamni gapirish hatto g'iybatga kirmas ekan bu ikkinchi ma'nosi endi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonlardagi so'zlardan eshiting hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonalarida bir ayol keldi rasulullohni oldilariga ey ollohni rasuli ollohim zino qilmagin degan edi men zino qilib bola orttirdim dedi hazrati janobimiz yuzlarini burdilar boshqa tomonga burdilar payg'ambarimizni oldilariga kelib shu gapini gapirdi qo'yingchi payg'ambarimiz oldin tug'ib olsin keyin kelganida kattaroq bo'lsin oxiri qo'ymadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni toshbo'ronga buyurdilar o'zi so'rabolyapti meni jazolasin men zino qildim deb haligi ayol so'rab olyapti toshboron etildi ayol olamdan o'tdi shunda ha o'zi zinokor ekanku ichimizda yuribdi bu hech kimimizga bildirmasdan deb qoldi birov payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam haligi gapirgan zotga tupirgin dedilar tupurganida de og'zidan qora qon tushdi işte. Betagi gap muhtaram azizlar birovni mo'min musulmon gapirib bor gapini gapiradi qilgan ishini gapirsa agar gapirgan taqdirda bo'lgan ishni bo'lgan voqeani gapirgan taqdirda odamni o'lgan go'shtini yeganni gunohini olar ekan borini gapirgan taqdirida ko'pincha ming afsus tuhmat qilyapti bir biriga tuhmat qilsachi ki, kitobda aytganki tuhmat qilingan odamni hamma gunohini bo'yniga qo'yiladi degan tuhmat qilyaptiyu palonchiga o'shani hamma gunohi bo'yniga qo'yilar ekan xulosasi shuki ulamo aytadi ikki odam o'tiribdimi uch odam o'tiribdimi to'rtinchi yoki beshinchi odam to'g'risida suhbat boshlandimi turgin ketgin degan chunki g'iybat boshlanadi hozir hozir g'iybat boshlanadi shu o'tirgan odamlardan gapirib qo'ya qol palonchi yaxshimisiz salomatmisiz tuzukmisiz shuni o'zini gapirib qo'ya qol yo'q u uchinchi yoki to'rtinchi yoki beshinchi odam haqida gapiryapti ulamo aytadi g'iybat boshlanib qolsa ogoh etsin eshitguvchi degan shu g'iybatga o'tib ketmayaptimikan deb mulohaza qilsin agar to'xtatmasa bir bahonani qilib o'sha joydan ko'tarilsin ketsin degan muhtaram azizlar g'iybat ulkan gunoh ekan yomon ham gunoh ekan g'iybat bo'lgan joydan ketish vojib bo'lib qolar ekan kitoblardan abu mhamid g'azoliy aytadilar bir marta g'iybat qilgan odam qirq zino qilganni gunohini oladi deb yozibdilar kitobda bir marta g'iybat qilgan odam qirq zino qilganni gunohini oladi aytmoqchimizki birov yo'qmi ichimizda yo'qmi iloji boricha gapirmaylik gapirsak shunaqa gaplarni gapiraylik ekanki eshitib qolsa xafa bo'lmasin ekan ha aytmoqchi laqablar haqida hozir eshitib turibmiz abu hurayra bu laqab bu Abu hurayra shundan misol olaylik bu kishining ismlari Abdurrahmon ekan Abu hurayra degani bu kishining laqablari ekan Abu hurayra degani mushuklarni otasi degani Qalay, siz agar biror mushuklarni otasi desa xursand bo'larmidingiz Abu hurayrani eshting bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olamdan o'tib ketganlar ancha vaqtlar o'tgan Abu hurayraga odamlar ey Abu hurayra o'zi otingiz chiroyli abdurahmon e Abu hurayra e, deb chaqirgandan ko'ra abdurahmon deb chaqirmaylikmi Abu hurayra aytayotganmishlar ey birodarlar meni Abu hurayra deb chaqiraveringlar chunki bu laqabni menga rasululloh qo'ygan edilar degan ekanlar ya'ni abu hurayra radhiyallohu anhu payg'ambarimizni aytgan laqablarini ham hurmat qilgan ekanlar xulosasi shuki birovga laqab qo'yadigan bo'lsak egasi rozi bo'lsin ekan egasi rozi bo'lsa laqab agar egasi rozi bo'lmasa gunoh ekan g'iybat ekan bu laqab haqida endi odamni bo'yi basti olloh taboraku va taolo o'zi yaratgan holatdan gapirish haqida ulamo aytadi birov novcha birov pakana birov g'ilay birov mo'ylov birov kal birov andoq birov mandoq degan odam olloh taborak va taoloni xilqatini gapirib kulgan odam olloh taborak va taoloni xolih degan sifatiga munkir bo'ladi degan kofir bo'ladi degan ulamo aytadi naqshga qaragin naqshdan kulasanmi naqqoshdanmi haqiqatda bir narsa noto'g'ri chizilgan bo'lsa darrov gapirib yorma, naqqosh xafa bo'ladi Teyib ketishi mumkin chizgan odamga birodarlar birovni gapirsak robbimiz bundan g'azab qilar ekan birovni undoq birovni bundoq deb xilqatidan laqab qo'ya olmas ekanmiz lekin egasi rozi bo'lsa mumkin ekan tamyiz vojibligi jihatidan uchinchi asosiy masala muhtaram azizlar yoshimiz katta bo'lib qoldi endi biz yosh emasmiz endi odamlar bizdan duo so'raydi amaki hoji buva duo qiling qora aka duo qiling ya'ni odamlar bizga e'tibor beradi aytmoqchimizki birovni gapirib odamlarni e'tiboriga tushmaylik ekan yoshlarni oldida ibrat bo'lmaylik ekan ha palonchi akam ham gapirardi odam yo'g'ida o'sha odamlarni yo'q odamlarni gapirardi tugunchaga ham gapirardi deb yo'l qilib qo'yishimiz mumkin ekan ibrat qilib qo'yishimiz mumkin ekan hakim aytadi oshkor qilgan savobdan maxfiy gunoh yaxshi degan mazmuni meni odamlar qoraaka deb aytsin deb qur'on yodlagandan meni odamlar hoj deb aytsin deb haj qilgandan manavu iflos ishimni birov ko'rmasin deb qilgan gunoh yaxshi degan birodarlar <laughs> birovga ibrat bo'lib qolmaylik ekan birovni yomon yo'lga kirishiga sabab bo'lib qolmaylik ekan bu yomon ish ekan yoshimiz katta bo'lganda zikr aytib shirin so'zlarni aytib yaxshi gaplarni gapirib ibrat bo'laylik ekan ollohim barchaga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin hali oyatni aytiladi hali hadisni aytiladi hali u kitobni aytiladi hali bu kitobni aytiladi vazifamiz aytib qo'yish odamlarni asabiga tegishmas odamlarni jig'iga tegishmas biz yetkazib qo'yish vazifamiz ollohim bizga insof bergin bizga insof bergin buni eshituvchilarga insof bergin barchamizni rohi rostga boshlagin nima qilaylik xatokor ekanmizda nima qilaylik gunohkor ekanmizda lop etib og'zimizdan chiqib ketar <laughs> ekan buni to'xtatishni iloji bo'lmay qolar <laughs> ekan anas ibn Malik aytadilar <laughs> bir <laughs> kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam kun isib ketib yechindilar ya'ni kiyimlarini almashtirish uchun yechinganlarida taxminan shu chap ko'ksilarini tepasidan to kindiklarigacha bir chandiq ko'rinar edi yo rasulalloh mana vu chandiq nimani chandig'i hazrat janob payg'ambarimiz javob berdilar bolakay vaqtim edi payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam 4 yashar 5 yashar bolakay vaqtlarini aytib beryaptilar bolakay vaqtim edi bolalar bilan qo'y boqib o'ynab yursak ikkita oq libosli katta bahaybat odamlar keldi meni qo'limdan tutdi tog'ni etagiga oliborib yotkizib meni ko'ksimni ochdi ochib yuragimni chiqardi yuragimdan qora narsani menga ko'rsatib manavi shaytonni nasibasi bo'ladi dedi va olib tashladi yuragimni zam zam suvlari bilan yuvib joyimga joylashtirib qo'ydilar ko'ksimga joylashtirib qo'ydilar o'shani chandig'i deb javob berdilar oyatida auzu <laughs> billa mina shaytoi <Sessizlik> ey ollohni rasuli ko'ksingizni yormadikmi ko'ksingizni biz yormadikmi undan shaytonni nasibasini olib tashlamadikmi o'sha shaytonni nasibasi sizni bosib yotar edi ya'ni birinchidan payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam hasad olib tashlangan ekan rasulullohdan yana rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan birovni ko'rolmaslik olib tashlangan ekan qolganlarchi qolganlarimizda ozginadan bo'lsa ham bor ekan noiloj endi bu gaplar nega gapirilyapti o'sha ozginadan chiqib ketib qolmasin og'zimizdan ketib qolmasin deb aytib qo'yilyapti illobilloh palonchi g'iybatchi tuguncha g'iybatchi deb bo'lmas ekan xudoyo g'iybatdan o'zing asragin bilmasdan qilibmiz endi eshitmagan ekanmiz bunaqa gaplarni ollohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin hazrat janobimiz aytar ekanlarodam bolasini hammasi gunohkor hammasi xatokor lekin shu xatokorlarni en ichidagi eng yaxshilari xatolarini anglaganlari tushunganlari tavba qilganlar allohim tavba qildik tavbalarimizni qabul qilgin gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin kitoblarda aytganki ey bandalar sizlar gunoh qilmasangiz günah gunoh qilib gunohingizga tavba qilmasangiz sizni ketqizib sizlarni ketqizib yo'qotib o'rningizga gunoh qiladigan gunohiga tavba qiladigan haloyiqlarni yarataman degan birodarlar turish turmushimiz gunohdir bu mohiyat nimada o'sha gunohimizga tavba qilishimiz ekan o'shani robbimiz xush ko'rar ekan tavba qildik ollohim tavba qildik ollohim gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin berayotgan no'matlaringni ziyoda etgin muhtaram azizlar og'iz ochishga yaqin vaqtlar qoldi xatmi qur'onlar ham aytilgan umarbek hoji bobom rahmanlik marg'ubaxon hoji ona rahmatlik o'tganlarga atalib xatmi qur'onlar aytilgan hozir og'iz ochishga ozgina vaqtlar qolyapti shu og'iz ochishga yaqin ozgina tilovatlar qilib turamiz tilovatlar qilib turib og'izlarni ochamiz ana undan keyin inshaalloh ovqatlar taomlar beriladi undan keyin namozlarni o'qiymiz ya'ni ma'ruza asosiy ma'ruza og'iz ochgungacha bo'ldi og'iz ochgandan keyin birovga malollik keltirib bo'lmaydi ham malol haqida buni ham aytib o'taylik malol haqida chunki bu jiddiy mavzu buni aytib qo'ymasak bo'lmaydi malol malol degani to'ldirish degani ha hey, aytmoqchi mulla so'zi ham shundan kelib chiqqandir mulla to'lgan ilmi bilimi to'lgan odamni mulla deydi demak malaayamlau to'ldirmoq kitoblarda abdulloh ibn abbos aytadilar ulug' sahoba aytyaptilar bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bir arabiy turib dedi ey ollohni rasuli men namozga chiqmay qo'ydim Ya, namozga nega chiqmaysan desalar arobiy dedi ey ollohni rasuli bizni imomimiz surayi baqarani o'qiydilar i oli sure imronni o'qiydilar katta suralarni oti baqara oli imron eng katta suralar qur'ondagi eng katta suralar shuni o'qiydi shunga chiqmay qoldim abdulla ib masuld aytadilar payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni birdan yuzlari o'zgardi qizarib ketdilar bo'rtib ketdilar bizga qarab ey musulmonlarni jamoasi qaysi biringiz imomlikka o'tsangiz agar qisqa o'qing orqangizda hojat egalari bordur deganlarni keltirganlar ma'nosi namozni ham qisqa o'qishlik odamlarga malol keltirmaslik lozim ekan ayniqsa mana shunaqangi izdahomlarda tadbirlarda odamlarga malol keltirib bo'lmas ekan shuning uchun muhtaram azizlar malol bo'lmasligini hisobga olinib hali taroveh namozlarini hisobga olinib oldida maizalarni qilib tilovatlarini qilib o'qib qo'yamiz inshaalloh hali turayotganimizda xatmonai qur'onlarni tuganchi qismini o'qiymizu shu bilan hammamiz tarovehlarga uy uylarimizga ravona bo'lamiz allohim buni bizdan qabul aylagin gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin endi bizni davrimizda aytadigan odam bo'lmaganda buni tushuntiradigan odamlar bo'lmagan adabiyotlar bo'lmagan bu radio televideniya hozirga o'xshab ommaviy axborotlarda aytmagan biz eshitmay qolganmiz tushunmay qolganmiz ollohim eshitdik alhamdulillah tushundik alhamdulillah gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin e'tiqod <laughs> uz kanali